18 virüs operasyonu hakkında. Aslında tibbiyot nuqtayi nazardan asos bo'lmasa, ko'rsatma bo'lmasa bu amaliyotni bajarish mumkin emas. O'zbekimizda bir ajoyib maqol bor. Qichimagan joyini qashimagan deyishadi. Tug'ruq bu juda katta sinov va talofat. Tashqarisin toratiradi, ichkarisi Samarqand darvoza deymiz. Qosh qo'yaman deb ko'z chiqarish kerak emas. Qo'lingdan kelmaydimi? Ko'zing yetmaydimi? Yaxshi tegmaydi. Faqat shu bizani O'zbekistondagi ayollarning muammosi bo'lib qoldimi yoki chetdagi ayollar buna narsaga qanaqa qaraydi? Bir qiziq ko'rganmisiz shu narsani? Kechirasiz-u, ayrim diplomi bor ginekologlar nafaqat matka yoki sheyka qizning pardasi qayerda joylashganini bilmaydi. Ayollarda tuxumdon ikkitagina. Ikkitagina bu bebahona emas. Bu bir ayolni nogiron qilib qo'yishdi. Umrini oxirigacha nogiron qilib qo'yish. Uni onalik baxtidan ayirib qo'yish. Men faoliyatim davomida qilgan 5000 ta jarrohlik amaliyot bilan emas, qilmagan 50 000 ta amaliyot bilan g'ururlanaman. Okaxon o'sha payt 17 yoshlik qizalog'ini olib kelgan. Agar jarrohi qo'pol qilib aytganda, qo'li qichib turgan bo'lsa, sog'lom odamni ham operatsiyaga olib kelib ketdi. Hech shoshmang, operatsiya shart emas. Yozib berdim. 4 kunmi 5 kundan keyin so'rilib ketdingiz. Bu tirikchiligiga qarab ketib qoladi bu yoqqa. Endi bizda o'zbek ichida shunaqa narsaki, kelin bola chimildiqdan homilador bo'lib chiqmasa hisoblas. Yoki qovoq sohasida limfotropni antibiotik qildim degan doktor eshitsam bo'ldi, o'sha soniyadan bu inson men uchun doktor emas. Qachon qilinadi? O'zi bizaga kerakmi gisteroskopiya? Ya'ni u professor yonidagi shogirdlariga o'zini qahramon qilib ko'rsatdi. Yana bitta tibbiyotdagi eng katta yutuqlardan biri bu eko muolajalarni natijalariga ancha-muncha ta'sir o'tkazadi. Shuni biz qila olamizmi? Masalan, bizda imkoniyat bormi? 19 yil avval bir marta kesarova bo'lgan va oxirgi 18 yildan beri bepushtlikdan davolanadi. Shu ipni olindi, bir oydan keyin homilador bo'ldi, hozir bola birga kirdi. Tug'ildi-da, uni chaqaloq. Nimanimcha yomon sifat bo'lmadi o'z xolaga. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz obunachilar. Bugungi mehmonimiz menimcha hammangizga tanish bo'lsa kerak. Butun O'zbekistonda o'sha televideniya sohasida ko'plab ko'rgansizlar, Puls 11 41 ko'rsatuvda chiqadigan doktorimiz, vrach, xirurg, ginekolog Fozilbek Firozqul Anarqulovich bo'ladilar. Assalomu alaykum Firozqul aka. Sizlar yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamaysizmi? Kech bo'lganda ishdan chiqib vaqtingizni oldik ozgina. Bizani obunachilarimiz tomonidan juda ham ko'p qiziq o'sha ginekologistik xirurgiya bo'yicha ko'p savollar yig'ilib qolgan. Shularni birin-ketin berishga harakat qilaman. Boshlaymizmi Firozqul aka? Ochiq aytsam biroz men uchun noan'anaviy. Odatda savollar men berardim, bugun men savollanish vaqtim kelibdi. Ro'zg'ul aka, bilamiz bir necha yildan beri o'sha ginekologistik xirurgiya bo'yicha faoliyat olib borasiz. Eng aktual savoldan boshlaylik. Boshida obunachilarni ko'p qiziqtiradigan savollardan biri. Xo'p, 18 virus operatsiyalari haqida. Vaginoplastika hozir juda ham trendda chiqib ketdi. Mana shu narsa ayniqsa Toshkent shahrida, buni xabaringiz bor. Menga ham murojaatlar juda ham ko'p qilishadi. Vaginoplastika, ayollar qinni toraytirish, qanaqa effekti bor, qanaqa usullari bor, qanaqa foydali tomoni bor, o'zi umuman qilish kerakmi, necha yoshda qilish kerak? Ertaga vaginoplastika muolajasidan keyin u ayol homilador bo'la oladimi, tug'a oladimi? O'zim tug'amanmi yoki kesarov bo'ladimi deb biroz ko'p savollar berishadi. Shuni bugun sizga bermoqchiman aka, mutaxassis sifat. Nima deysiz, qanaqa? Ancha dolzarb mavzu. Ochiq aytsam, ko'p yillar davomida endi ko'p hamyurtlarimiz meni shifokor sifatida tanimasa kerak. Aslida 25 yildan beri jarrohlik bilan shug'ullanaman. Aynan vaginoplastika haqida gapirar ekanmiz, ko'p yillar davomida tushuncham biroz boshqacharoq bo'lgan. Oddiy so'z bilan aytganda, hammaga ham qilavergan ekanmiz. Bu mutlaqo noto'g'ri. 5 yil avval ilk bor aynan shu yo'nalish bo'yicha malaka oshirgan xorijga chiqqanimda umuman bu boradagi dunyoqarash o'zgarib ketdi. Aslida tibbiyot nuqtai nazardan asos bo'lmasa, ko'rsatma bo'lmasa bu amaliyotni bajarish mumkin emas. O'zbekimizda bir
acayip makal var. Kıçımagan joyini qaşımagan deyişadi. Mana şu narsani alohida ta'kidlamoqchi edim. Bizga ko'p asoratlar bilan murojaat qilishadi. Operatsiyadan keyingi. Aynan. Umuman jarrohlikda bir qiziqarli qoida bor-da. Bu yozilmagan qoida, lekin hamma jarrohni biladi. Operatsiya, ya'ni jarrohlik amaliyotiga ko'rsatma qancha kam bo'lsa, jarrohlikdan keyingi asorat shuncha ko'p bo'ladi. Bizga puliga qiziqib yoki boshqa nimagadir qiziqib mijozni jarrohlik amaliyot o'tkazishga undaymiz. Yoki mijoz muammo bilan murojaat qiladi. Masalan, yosh kelinlar, yosh ayollar ko'paygan. Mana men xo'jayinim ikkinchi xotinga ketib qoldi, uchinchi xotinga ketib qoldi. Qaytarmoqchiman. Yuzimni qildim, hamma joyimni qildim, meni shu joydan toraytiring. Yordam bermaydi. Agar ko'rsatma bo'lmasa bu yordam bermaydi. Aksincha muammoni boshiga yoritadi. Ko'rsatma qanaqa? Albatta, tug'ruq bu juda katta sinov va talofat. Tug'ilib farzandni dunyoga kelishi bu faqat erkaklar uchun bayram. Ayollar uchun bayram emas, buni ayollar juda yaxshi biladi. Homiladorlik davrining o'zi bir sinov. Tug'ruq bu alohida bir sinov. Mana shu chanoq sohasi, u yerdagi to'qimalar, mushaklar juda katta jarohat ko'radi, shikastlanadi. Va aksariyat holatda bu shikastlar tiklanmaydi. Keyinchalik peshob bilan bog'liq bo'lgan. Hojatga chiqish bilan bog'liq bo'lgan muammolar va shu jumladan jinsiy hayotdagi muammolar ham sababi shu bo'ladi. Lekin har doim ham biron bir mana shu aytilgan tilga olingan muammo mavjud bo'lsa, darhol jarrohlik amaliyotini bajarish bundan to'g'ri. Unga qat'iy ko'rsatma bo'lish kerak. Yana bir urg'u bermoqchi bo'lgan narsam bu jarrohlik amaliyoti. Uni faqat jarroh amalga oshirishi kerak. Bizde ming afsus hozir kosmetologiyani boshlanib, umuman hatto hamma ko'rdi. Hamshiralik diplomi ham qo'lida bo'lmagan insonlar bajarayotdi. Shunaqa. Bu yerda sertifikat yo'q, litsenziya yo'q. Umuman jarrohlik muolajasi. Bu narsaga alohida e'tiborni qaratmoqchi edim. Qin toraytirishda asosiy muammo va uni yechimi qinning ichida bo'ladi. Bizda ayrim hamkasabalarim va aksariyat kosmetologlar nima qiladi? Tashqarisini toraytirib qo'yadi. Tashqarisini toraytiradi, ichkarisi Samarqand darvoza deydi. Xuddi shunaqa. Ha, uzr so'raymiz albatta, lekin haqiqatni aytish kerak. Shunaqa-da. Tashqarisi chunchuni ko'zidik, xo'jayini yaqinlasha olmaydi-da. Ichkarisi Samarqand darvoza. Bu noto'g'ri. Umuman mana shu jarrohlik amaliyotidan keyin oylab o'tirishlar bu noto'g'ri narsa. Agar mijoz vaginoplastikadan keyin 1 oy, 2 oy, 3 oygacha o'tira olmayaptimi, demak amaliyot noto'g'ri o'tkazilgan. 3-4 kungina o'tirish mumkin emas xolos, agar to'g'ri qilinsa. Asosiy e'tibor o'sha qinni o'zini toraytirishiga qaratilish kerak. Demak, buni metodlari bor, usullari bor, usullari ko'p. Endi usullari muammoni o'ziga bog'liq. Muammoni turlari ham ko'p. Kimdadir faqat qin toraygan, kengayib ketgan. Kimdadir devorlar osilib qolgan, kimdadir bachadonni o'zi tushib qolgan. Har bir muammoning o'zining yondashuvi bor. Hozir biz umuman yangi texnologik usullarga o'tib ketdik. Lenta qo'yamiz, setka qo'yamiz, laparoskopik usul bilan tiklaymiz, bu zamonaviy usullar. Har bir holatda o'zini ko'rsatmasi bor. Ko'r korona hammaga toraytirib, bachadonni qorin devoriga tikib qo'yishlar bu noto'g'ri usul. Bu usulda demak eng professionalni yondashganda, chiroyli bo'lganda o'sha ichkaridan maxsus o'sha paylar bilan tortib kelib toraytirish yaxshi efekt beradi demoqchisiz, to'g'rimi? Birinchidan bu to'g'ri. Ya'ni davomiy toraytirish kerak, oxirigacha toraytirish kerak. Va umrbod saqlanib qoladi. Endi ochig'ini aytsam, abadiy narsani o'zi yo'q. Biroq bir narsa abadiy bo'lmaydi. Lekin to'g'ri qoidasiga binoan qilinsa, uni ancha yillargacha bemalol yetadi buni samarasi. Ya'ni biz 50 yil, 60 yil, 100 yil kafolatni bera olmaymiz, kechirasiz. Hayot davomiyligiga bunaqa kafolatni bera olmaymiz hozir. Bir chiroyli gapni eshitgandim xorijda. Yevropada aynan mana shu plastikalar bo'yicha bir markaz bor. O'sha markaz rahbari bir gap aytgandi. Biz 10 yil davomida kuniga 50 talab o'sha vaginoplastikani qilib,
endi buni mag'ziga yetib boryapmiz degan. Ya'ni tibbiyot hamma yo'nalish kabi mana shu plastika borasida ham hali mukammal emas. Izlanishlar davom etadi. Va bu borada oltin qoida shaxsan o'zim uchun ham buni qoida qilib olganman. Qosh qo'yaman deb ko'z chiqarish kerak emas. Qo'lingdan kelmaydimi? Ko'zing yetmaydimi? Yaxshi tegmaydi. Tushundim. Qarang mana siz xizmat safari bilan ko'p davlatlarda bo'lgansiz. Plastika bo'yicha, ya'ni o'sha trendingda boshqasi faqat shu bizani O'zbekistondagi ayollarni muammosi bo'lib qoldimi yoki chetdagi ayollar bu narsaga qanaqa qaraydi, bir qiziq ko'rganmisiz shu narsa bo'yicha? Ularda qanaqa buni anaqasi qiziqishi ayollarni chetdagi? Aslida ehtiyoj bu narsaga hamma joyda bor. 3ta va undan ziyod farzand tuqqan ayollar 80% bu amaliyotga muhtoj. Buni sababi faqatgina tug'ruqdagi jarohat emas, bizning turmush tarzimiz ham. Masalan, onaxonlar bor. 5ta tuqqan, 7ta, 10ta tuqqan. Hech qanaqa plastikka hojat bo'lmaydi. Chunki ular boshqacha yashagan. Genetikasi ham qanaqadir. Hayot tarzi, turmush tarzi. Turmush tarzi. Bu yerda faqatgina tug'ruq jarayonidagi jarohat emas, to'qimalar zaifligi ham. Biz noto'g'ri ovqatlanamiz. Noto'g'ri turmush kechiramiz. Ham harakatimiz. Ha, shu sabab hozirgi kunda kollagenga bo'lgan ehtiyoj ko'payib ketdi. Ayollarimiz terini, yuz mushaklarini yaxshilash maqsadida kollagen iste'mol qiladi-ku, bu kollagen bevosita o'sha chanoq sohasidagi mushaklarga ham ijobiy ta'sir qiladi. Ya'ni hozirgi kunda butun dunyoda ehtiyoj katta va yildan yilga ortib bormoqda. Qolaversa, ayollarimizni ijtimoiy mavqe ortib borgan sari ular o'ziga e'tiborliroq bo'lishni boshlashdi. Bu ham quvonarli holat. Endi shu narsani xohlaganidan keyin har tomonlama mukammal bo'lish, o'zini yaxshi ko'rsa, o'zini sevsa, buni hech yomon tomoni yo'q. Tibbiyot doimo qo'llab-quvvatlaydi. Apushina matka haqida gapirdingiz. Ko'p yozishadi. Apushina matkaning darajalari bor. Qanaqa holatda operatsiya qilish kerak? Qanaqa holatga operatsiyasiz ham qanaqadir yechimlari, konservativ usullari yoki kegel mashqlari qanaqadir yechimlari bormi yoki yoshga bog'liq holatlari shu haqida. Bu yerda iboraviy xatolik bor. Hamma ayolga hammaga apushina matki deb ibora qo'yiladi. Noto'g'ri tashxis. Anaqa ko'p shunaqa deyishadi, viloyatdagidan apushina deyishadi. Yo'q. 10ta apushina matki tashxisidan murojaat qilgan ayolni bittasigidagina haqiqatdan bachador va bachadon bo'yni joyidan siljigan bo'ladi. 9tasida faqatgina muammo qinni o'zida yoki umuman muammo bo'lmaydi. Ya'ni bachadonni o'zini osilib qolishi darajasidan qat'iy nazar jarrohlik amaliyotiga 100% ko'rsatmaydi. Lekin baxtimizga haqiqiy bachadonni osilib qolish holati kam uchraydi. Shuning uchun ko'r-ko'rona hammaga sal qin kengroq bo'lsa, ozgina jinsiy hayotda norozi bo'lsa, senda apushina matki degan hukmni chiqarib qo'yish bu mutlaqo noto'g'ri. Yana bu yerda ham kasabalarimiz ham aybi bor-da. Kechirasiz-u, ayrim diplomi bor ginekologlar nafaqat matka yoki sheyka qizning pardasi qayerda joylashganini bilmaydi. Qo'pol bo'lsa ham bu savodsizlikning eng cho'qqisiga chiqqan darajasi. Lekin odamlar ishonadi-da. Oq xalat kiygandan keyin mijoz bor, ha, bu inson oq xalati bor, diplomi bor, to'g'ri aytgandir deb biladi. Bu yerda bitta narsa doimo aytaman. O'sha ko'rsatuvda ham aytganmiz, mijozlarimga ham siz telefon tanlagani chiqasiz bozorga. 100ta savol berasiz. Mashina tanlagan chiqasiz deb 1 oy tanlaysiz. Lekin shifokorga borganda aytganini qilasiz. Nimaga bu tashxis qo'yildi? Nimaga asoslanib qo'yildi? Nimaga bu dori berildi? Nimaga menga bu operatsiyani o'tkazmoqchisiz? Ochig'ini aytsam, bizda faqat apushina emas, mioma, kista va hokazo muammolar bilan bog'liq holatlarda asossiz operatsiyalar soni juda ham ko'p. O'sha operatsiyalarning asorati juda ham anaqa asoratlari juda ham ko'p keladi. Albatta, umr boqiy qolib ketadi. Operatsiya qildirgan, endi ko'p bunaqa istoriyalar bo'lgan.
infeksiya tushirib qo'ygan, matkan olib tashlagan, rezektoskopiya qilib tashlagan, operatsiya jarayonida sanitariya qoidalariga amal qilinmaydi, masalan, shunaqa holatlar juda ham ko'p bo'lgan. O'zimni eko bemorlarimda turbani olib tashlaysan deganman. Gidrosalpingiz turba matkaga bola qo'yish mumkin emas. U 3-4 so'm puliga arzonlik qilganda ketgan viloyatga, borib oldirgan. Menga bir oydan keyin telefon qildi, Fayoz aka yig'lab telefon qiladi. Turbamni olib tashladi, infeksiya qopdi, yering qopdi, matkam yeringlab ketibdi. Keyin yana kirib, matkamni olib tashladi. Nima qilgan, nima degan gap? Oh, deysiz, ana qilsiz. Achinasiz. Ayniqsa bu muammo tuxumdonlar bilan bog'liq. Ochig'ini aytsam, 20 yildan ziyod jarrohlik amaliyotini o'tkazayotgan bo'lsam, kamdan-kam holatlarda tuxumdonni olib tashlaganman. Bu asosan katta yoshdagi ayollarda. Yosh qizlarda, yosh kelinlarda kista sababli tuxumdonni olib tashlash kechirasiz. Insonda 32 ta tish stomatologga boring, olib tashlamaydi. Hatto kariyes bilan batamom chirib bo'lgan tish uchun ham stomatolog kurashadi. 32 ta tish. Ayollarda tuxumdon 2tagina. 2tagina bu bebaho ne'mat. Tishi keramikami, temirmi biror narsa qo'yib qo'ysa bo'ladi. Tuxumdonni qaytarib bo'lmaydi. Kista sababli tuxumdonni olib tashlash umuman men aqlimga kirita olmayman bu holat. Shunaqa holatlar ko'p bo'lgan. Bu bir ayolni nogiron qilib qo'yishdi. Umrini oxirigacha nogiron qilib qo'yish. Uni onalik baxtidan ayirib qo'yish. Va u narsaga o'sha qo'sh tirnoq ichidagi shifokorni sababli bo'lgani bu juda ham achinarli holat. Endi shifokorni ayblash ham bu vaziyatda biroz noto'g'ri. Biz bu yerda aybdor emas. Biz bu yerda ishlatilmagan imkoniyatlarni qidirishimiz kerak. Bu borada murojaatim ko'proq hamkasabalarimga. Tuxumdon uchun kurashish kerak. Bu endi malakaviy masalada. Agar bu tuxumdonni saqlab qolish borasida ishonchsizlik qiladigan bo'lsa, yaxshi qilmasin bu operatsiya. Boshqa joyga yuborsin. Qo'lidan keladigan jarrohga yuborsin. Bitta insonni taqdiri va umriga zolim bo'lmaydi. Sababchi bo'lib qolmasin. Sababchi bo'lish kerak. Bu topgan 1-2 so'mimiz yuqish kerak-da. Yuqmasa bir pul. Bu yerda siz onalik baxtini gapirdingiz. Tuxumdonlar nafaqat ona bo'lish uchun. Tuxumdonlar ayolni ayol qiladigan bebaho ne'mat. Uni tashqaridan olib kirib bo'lmaydi. Shu sabab biz oxirigacha kurashamiz. Xorijda hatto saraton bo'lgan holatda ham o'sha tuxumdonlarni alohida teparoq olib tashab, bachadonni olib tashlaydi va hokazo. Ehe, 21. asrda shunaqa ishlar bo'lib ketyapti. Biz siz bilan hali hanuz o'sha tuxumdonni qoldirsa bo'ladimi yo'mi? Shu oddiy elementar mavzular haqida gaplashyapmiz-da. Alam qiladi. Hurmatli obunachilar. Ko'p kelishadi, masalan 80 ta, 90 ta oz ko'rdiz, oz oxirgi odam chiqib ketdi. Tuxumdonda kista bo'lganda doktorizga bordingiz, operatsiya qilish kerak deydi. O'zingizga borsangiz, olib tashlagan operatsiya qilish kerak deydi-ku. Shoshmang shu narsaga. Bitta doktor emas, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta vrach bilan maslahatlashing. Iloji bo'lsa imkoniyatlari kengroq klinikalarga murojaat qiling. Buni boshqa zamonaviy usullari ham bor. Ertaga tuxumdoningizni olib qo'ygandan keyin mana yonimga yoki boshqa bir mutaxassis yoniga farzandli bo'lmoqchiman deb borganingizda bizning qo'limiz bittasi mamda bo'lib qoladi, bitta qo'l bilan ishlaydigan bo'lib qoladi. Ya'ni sizni reproduktiv imkoniyatlaringiz cheklanadi, follikulyarni zaxiralaringiz kamayadi, o'zingizda ayollik xususiyatlaringizni namoyon qiladigan gormonlaringiz ishlab chiqarilishi kamayadi va sizda erta klinik holatlari va shunga o'xshagan boshqa fiziologik muammolar paydo bo'lish. Eng men o'zim sohamdan kelib chiqib gapiradigan bo'lsam, mana eng og'riqli nuqtam mana shu holatlarda tuxumdonni olib tashlagandan keyingi eko muolajalar. IMG pasayib ketadi, folikula chiqmaydi, chiqqan folikula ham sifatsiz chiqadi va bu eko natijasiga jiddiy ta'sir o'tkazadi. Ertaga keyin men paloncha joyga bordim, eko qildim, natija bo'lmadi. Uni sababini anaqa oxiridan izlaydigan bo'lsak, bu yerda mana shu o'zlaridagi shoshma-shosharlik endi qo'rqishadi-da, tuxumdon kistaga olib tashlamasam bo'lmaydi. Olib tashlamasang bolali bo'lolmaysan deb o'rishadi-da. Noto'g'ri. Mana shunaqa narsalar bor. Mutlaqo aksincha bu yerga tiq tegdimi bo'ldi, siz aytmoqchi keskin imkoniyatlar kamayib ketadi. Bu og'riqli nuqtamiz. Bir gap aytaman. Har doim xayolimda shu narsa turadi. Men
faoliyatim davomida qilgan 5000 ta jarrohlik amaliyot bilan emas, qilmagan 50 000 ta amaliyot bilan g'ururlanaman. Bunaqa misollar minglab, bittasi yaqqol 15 yil avval bo'lgan bo'lsa ham hali hanuz xotiramda. Shoshilinch markazida navbatchilikda ishlayman. Bitta Okaxon o'sha payt 17 yoshlik qizalog'ini olib kelgan. Qizida qorinda og'riq bo'lgan, uzi qilishda 11 mi 12 sm'lik kista aniqlangan. Endi ana otani holatini tasavvur qiling. Qizi o'zi qiz ota uchunda hayolidan mingta narsa o'tgan. Hozir jarrohlik amaliyoti bo'lsa, narkoz olsa, u yog'i nima bo'ladi, kelajakda turmushga chiqsa, operatsiya bo'ldi degan nom chiqadi, o'zbekchilik taqdiri tamom bo'ldi va hokazo. O'shanda men mana shu insonga rahim qilganimdan, shu payt hali uylanmaganman. O'sha qizga lechenie yozib berganman. Endi bu mas'uliyatni zimmamga olganman haqiqatda. Lekin baribir mo'jiza bo'lib turar ekanda, o'sha 2 haftalardan shu 11 sm'lik kistadan vaho ham qolmagan. Bo'ldi, ya'ni aksariyat keyinchalik faoliyatimizda har kuni bu narsani guvohi bo'lamiz. Kistalar aksariyat holatda o'zi chiqadi, o'zi ketadi. Bu yerda shifokor tomonidan qahramonlik kerak emas. Kerak emas. Shifokorlar kista davolashda bir dunyo dori-darmon yozib beradi. Bu biznes. Tan olish kerak, o'rtoqlar, bu biznes. Kerak emas narsalar. Organizmni o'zi umuman olganda tabiat insonga nisbatan mehribon. Dardini bergani shifosini ham beradi. Biz aralashamiz. O'sha jarrohlik amaliyot haqida gapirar ekanmiz, tibbiyotga pul kirib kelganidan keyin yaxshi tomoni bor, tibbiyot rivojlanishni boshladi. Sarmoya bizga avvallar bo'lmagan uskunalarni olib keldi, imkoniyatimiz kengaydi, lekin moddiy manfaat ham kuchayib ketdi. Shu qizaloqqa tegmasak, bitta tabletka yozib bersak, bir oyda zo'r bo'lib ketardi. Lekin biz puliga qiziqamiz. Shu jarrohlik amaliyotini qilsak, shuncha pul olar ekanman deb yo'q joydan shifokor agar jarrohi qo'pol qilib aytganda qo'li qichib turgan bo'lsa, sog'lom odamni ham operatsiyaga olib ketdi. Bu haqiqat. Bu haqiqat. Bu narsani juda ko'p guvohi bo'lgan. Xo'p, kista yorilib ketish holatlariga nima deysiz? Bo'ladimi shular holatlar ham? Bo'ladi. Eng qizig'i, aynan oddiy so'rilib ketadigan xavfsiz kistalar yoriladi. Xavfli yoki haqiqiy o'smalar kamdan-kam holatda yoriladi. Dermoidlar, gemoglobinlar kamdan-kam. Ular yorilmaydi. Oddiy so'rilib ketadigan kistalar yoriladi. O'sha yorilgan taqdirda ham 100% jarrohlik amaliyoti ko'rsatma yo'q. Bizda qoida bo'ladi. O'zimizni mahalliy protokoldan tuzganmiz. O'sha shoshilinch ishlaganimda hamma kistalar bizga kelardi. 10 ta ayol kista yorilishidan kirib kelsa, 2tasinigina operatsiya qilardi. 8tasi bir kun kuzatuvdan keyin uyga chiqib ketardi. Kista yorildi, o'sha payt kuchli og'riq bo'ldi. O'zida qilasiz. Gemoglobin tekshirasiz, og'risilantirasiz, gemoglobin pasaymasa, qorin bo'shlig'idagi suyuqlik miqdori ko'paymasa, ya'ni qorin bo'shlig'iga qon ketish alomatlari bo'lmasa tegish kerak emas. O'sha kista yorilganiki hosil bo'lgan 10 ml 50 ml hab boringki yarim litr suyuqlik 2-3 kunda o'zi so'rilib ketadi. Bizda uzundichilarimiz vohima qiladi. Matkaning orqasida suyuqlik bor ekan. Ha, bo'ladi-da. Sog'lom odam bo'lganiki, ayniqsa ayol kishida. Umuman har bir insonning qorin bo'shlig'i 24 soat davomida yarim litrgacha suyuqlik ishlab chiqaradi. Bu ichaklarni bir-biri bilan mayin ishqalanishini ta'minlash uchun. Uzundichilarimiz ko'rib 10 ml suyuq bo'ldi. Ayol uchun kechirasiz, ayolga miyomasi 2 sm bo'lsa ham, 20 sm bo'lsa ham farqi yo'q. Miyoma bor, bo'ldi, miyoma. Hukumdek bo'ldi. Men tamom bo'ldim. Matkam olib tashlashadi, onkologiya bo'laman, o'laman, va hokazo. Shuning uchun uzundichilarimiz aslida uzundi shifokorni vakolatida emas deb bu gaplarni gapirish. Shunaqa. Uzundi shifokori ko'rganini yozib, boring ginekologga deyish kerak. Yo'q. Har uzundi shifokorlarimiz aqllilik qilishni boshlaydi. Shunaqa. Voy, bo'ldi. O'sha voy so'zi hamma joyda rasvo qiladi.
Mana hozir hammani ko'pchilikda bir aktual mavzularni ko'tardingiz, ochdingiz. Mana shu kista yorilib ketishi, miyoman bor ekan, kistam bor ekan. Manda bu narsa har kun 20-30 ta bo'ladigan savol-javobda bu narsada. Endi bitta yolg'onni 10 ta odamdan eshitganingizdagi u sizning haqiqatingizga aylanadi deydi-ku. O'sha narsani eshitib o'rganganmi? Tog'asi, xolasi, bu doktordan ham eshitadi orasida. Nu mahallechilik unisi bunisidan eshitadi, o'rtog'idan eshitadi, eshitgandan keyin miyasiga o'tiradimi? Keyin sizga oldiga vohma qilib keladi. Kiston bor ekan, yo'l keldi bittasi, mana dedi, paloncha joyda operatsiya qilishmoqchi edi, ertaga operatsiya. Aka dedi, shunaqa uzuyga qilsam kista tur. Yo'q, shoshmang, operatsiya shart emas. Yozib berdim. 4 kun, 5 kundan keyin so'rilib ketdi kista. U boyaga endi uni uchun men avliyo bo'lib qoldim. Voy Fayoz aka, shunaqa yo'q, bu yerda meni ishim yo'q, bu operatsiya qilinmaydigan kista o'zi. Aslida. Siz avliyo emassiz. Siz oddiy qoidaga rioya qiladigan shifokorsiz. Xorijda shunaqa. Shunaqa. Xorijda qoidalar bor, qoidalar yozilgan va mana shu qoidaga rioya qilib ishlashadi-yu, xatoliklar kam bo'ladi. Bizda qoida yo'q. Har kim o'zicha bilganini rus tilida ibora bor. Каждый сходит с ума по-своему дейшад. Шунака. Бу клиника мамынака гапырады, бу клиника мамынака гапырады. Біз бешара мүджалдарымыз баш айланып, кімге ишанышын білмей юрады. Шунака. Қайды йоқлигидан. Сіз қайдыға рая қигансыз. Киста ярылып кетіші мүмкін, шүнчін операция қылыш шар дейдіген нәрсаны ұзын отыры. Юстадан биттады ярылады. Yorilganda ham xuddi shu amaliyot o'tkazdi. Fiziologik holat. Xuddi. Hatto operatsiya o'tkazmasinglar. Lekin yorilishi mumkin deb 99 ta ayolni bekorga operatsiya qilib yuborish bu mutlaqo noto'g'ri. Bu tirikchiligiga qarab ketib qoladi bu yo'q. To'g'ri. O'sha gapni aytolmay turdim sizga. Men sizni ish faoliyatingizga qoyil qolganim. Men bildim bu narsani sizda borligini. Mana hozir 1 yil 2 yildan beri birga hamkorlikda ishlayotgan bo'lsak, masalan, xirurgiyaskiy bemorlarimni Ro'zqul aka bilan birga maslahatlashamiz, konsultum qilamiz. Yoki Ro'zqul akamda reproduktivni bemorlar bo'lsa, men bilan maslahatlashadilar boshqalarda. Tubektomiyalar, miyomektomiyalar, kistektomiyalarni baribir bitta anaqa qilaman, konsultum qilaman. Aka, nima deysiz? Sizning fikringiz qanday deb chiqargandi? Gidete 70%larini operatsiya shart emas deb qaytarib o'rgansiz. 70%larga-da mana shu bachadon naylarini qayta tiklash operatsiyasi haqida gaplashaylik. Juda ko'pchilikda aktual mavzu. Nima deysiz? Men uni bilaman. Menda statistikam bor, o'zimning statistikamda bachadon naylarini tor qismi bor, keng qismi bor. O'sha ampularni chasta yopilganda, uni qayta ochilganda 7-10-12% rezultat borligini bu statistikamda bilaman. O'zimning masalan shaxsiy tajribamda. Lekin viloyatlardan keladigan bemorlarimda 90% turbam yopqagan ochtirdim deganlar. Uni qanaqa qilib ochdim? Bu soch tolasi qalin bo'lsa, yo laparoskopiya qilib ochdim, shuni qanaqadir ochish texnikalari bormi? Nimadir usullari bormi? Nima deysiz mana shunga qanaqalarga? Qachon ochish kerak? Birinchidan, birinchi savol ko'rsatma bormi, yo'qmi? Faqat rentgen xulosasiga qarab operatsiya ko'rsatma qo'yish noto'g'ri. Birgina misol keltiraman. 10 yil avval klinikada faoliyat yuritayotganimda Hindistondan reproduktolog keldi. O'shanda bir tanishimiz 3 oylik kelinga rentgen qilishgan ekan. Endi bizda o'zbekchilikda shunaqa narsaki, kelin bola chimildiqdan homilador bo'lib chiqmasa hisoblas. Bu noto'g'ri. Qoida bo'yicha 6 oydan 12 oygacha vaqt beriladi. Lekin o'zbeklarimiz bunga ko'nmaydi. 1 oy. 1 oy. 3 oylik kelin operatsiyalar bo'lmagan, sop-sop kelinga bor rentgen qilishgan. Rentgenda turbalar yo'q deb bergan. Shuni endi hind reproduktologga olib kelib ko'rsatsam, ko'rib, yo buni laparoskopiya qilish kerak deb yubordi u ham. Yo dedim. Buna yetdim, tinch qo'yildi. 3 oy to'ri vaqt o'tsa, yo'q bir gap bo'ladi. 2 oy o'tar o'tmas homilador bo'ldi. Lekin bizda nima qilishadi? Faqat rentgen xulosasiga qarab sezuvchanlik degan ibora bor. Rentgenning sezuvchanligi 100% emas. Turbay qiyshiq ekan. Nima degani? Tibbiyotda qiyshiq ekan, xunuk ekan degan ibora yo'q. U tabiblar aytadi, qiyshiq ekan deb. Turba, masalan, yurak. Ko'krak qafasi ichida qotib turadi. Qimirlamaydi.
Turbalar ise mayın. Peristaltik, mayatnik, hareket. Kımırlaydı. Bu yan başlığı yatsayız, bu yok karanıydı, bu yok. Kudu şuna kadarsa. Kışırken de operasyon bu kekkenle kança. Hirurg zatı şuna kaki operasyon denk ki, vay uzur. Kımasayan bolar diyor, makı koyma deyip etmeydi. Çıkıp, goya ki Stalingrad şahırını boşaltken de bozunu kahraman kursatan. Mamınakı bulup gitken eke, mamınakı bulup gitken eke şu işlerini kıldım. En açınarlısı, o hirurg korenge kirip çıkkanıdan ki buldu. Başka adam kiramaydı. Bu altta bilen kesken de. Hamma narsa bir-biriga yopishib ketdi. Turbani tiklanishiga kesik. Avvallar biz bu ish bilan shug'ullanmadik. Endi hozir bu narsadan voz kechishni boshladik, sababi bitta. Siz aytgan statistika. Turbani tiklasa, bu Amerika statistikasi samaradorlik o'rtacha 10% ekan. Ekoni samaradorligi 60-70%. Shu sabab ayol kishini hadib qiynurisham ishamasdi. Bu jarrohlik amaliyoti. Biron bir erkak kishidan so'rang, qachon oxirgi marta antibiotik olgan? Umuman olmagan. Men masalan 50 ga chiqdim, hali antibiotik olmadim. Ayollarimizga har 3 oyda antibiotik uraveramiz. Bor turbang ochiribdi. Bu o'yinchoqmi? Shuning uchun bu amaliyot sekin-sekin o'ylaymanki, yaqin kelajakda to'liq yo'qolib ketadi. Samarası pas, juda agresif. Plus eko xudoga shukr yildan yilga rivojlanib boryapti. Endi bu muolajani men bilamanki, ekoga imkoniyati yo'q. Masalan, bachadonlari rengini yopib chiqdi, spayishni protsesslar, infeksiyalar, xullas palovatlar. Ekoga imkoniyati yo'q bo'lgandan keyin majburlikdan qildirib ko'radi. Mayli shuni qilib ko'raychi, balki o'zgarish bo'lardi. Uni qilganda ham yana bitta statistikasi bor. Agar siz 30 yoshgacha bo'lsangiz, sizda 1 yilgacha kutgin deydi. Agar 30 yoshdan katta bo'lsangiz, 6 oy. Ba'zi davlatlarda 3 oy deydi. Masalan, Turkiyada turbani ochtirgandan keyin 3 oygacha ruxsat berar ekan. 3 oygacha agar homiladorlik kuzatilmasa, bo'l ekoga harakatingni qur der. Bachadon naylariga, naylarda bog'liq bepushlikni 90% ni yo'lini oxirida eko deb yozib qo'yilgan bo'lar ekan-da. Bachadon nayiga bog'liq bepushlik. Sakta salpingi, gidra salpingi holatlarda pokazani bor subyektdan yaqilishgan yoki unda ham davolab ko'rib yoki o'sha konservativ lichinalarga qilib ko'rsa bo'ladigan holatlar bo'lgan. Juda ko'p eshitamiz, lekin bu mutlaqo noto'g'ri. O'sha turbasi yopiq ayollarga bachadonning ichiga qanaqadir tushunarsiz suyuqliklar yuborib, bachadonning turbangni ochib beraman. Vitaminlar, uzinalar, qin orqali qanaqadir suyuqlik yubor, hozir mana turbangni ochib beraman. Bo'lmagan gap. Chandiq shunaqa narsaki, uni operatsiya payti hatto qaychi bilan ham gohida kesishga qiynalamiz. Qattim to'qima. Qanaq qilib oddiy antibiotik bilan bu chandiqni yemirib olsa bo'ladi. Agar biror birlaridan ukollar qilishib, umuman tubanlik, umuman tubanlik, bachadoningga antibiotik qildim yoki qovoq sohasida limfotropni antibiotik qildim degan doktor eshitsam bo'ldi, o'sha soniyadan bu inson men uchun doktor emas. Ruslarga eshitmanda tubanlik gapirgim kelmaydi shu narsalarni. Ha deydigan bo'lib qoldi. Oxirgi paytda ko'pdi, mana viloyatlardan shunaqa narsalarni ko'p eshitgandan keyin u bilan bemor bilan tortishni foydasi yo'q. Tortish kim kelmayib qolganda, bo'pti, bu deb qo'yamanda o'zim ishimni qilib ketaveraman. Chunki men uni bilaman qanaqa noto'g'ri narsaligini va hech qanaqa foydasi yo'q narsaligini. Biror bir ilmiy adabiyotda mana shu hozirgi aytadigan muolajalar yo'qda. Standartlarda kiritilmagan. Xorijlarda yo'q, u yerdagi mutaxassislar bunday amaliyotlarni eshitsa sochi tikilib turadi. Ya'ni bu yerda ham tibbiy madaniyat deymiz-ku, tibbiy madaniyat avvalo savodxonlik bo'lsa kerak. Bu borada barcha mujozlarga bo'lgan maslahatim. Savol berishdan tortilish kerak emas. Nimaga bu tekshiruv buyurildi? Nimaga aynan shu tashxis qo'yildi? Nimaga asoslanib bu tashxis qo'yildi? Turbay qiyshiq ekan degan hukm chiqarib qo'ydimi? Qattan bildingiz turbam qiyshiq ekan. Yoki bachadoning qiyshiq ekan, bachadoning zagib ekan. Yo'q kitobda unaqa narsa. Bachadon zagib deb gen iborani tashxisi bizning ginekologlarimiz pul topish uchun o'ylab topgan. Tabiatan
ayniqsa tug'magan ayollarda bachadon yoki biroz orqaga qaragan bo'ladi yoki biroz oldinga qaragan bo'ladi. Refleksiya. Bu tabiiy hol. Kimdir uzun, kimdir kalta, kimdir ozg'in, kimdir semiz degandek. Lekin buni qanaqadir kasallik sifatida hukm qilib chiqarib, uni davolash mutlaqo noto'g'ri narsa. Ya'ni mana shunaqa savollar berishni boshlasak, shifokorlar asta-asta o'zining ustida ishlashni boshlaydi. Bunga qo'shimcha internet har qadamda. Internetni eshitish kerak. Albatta, albatta. Bu hamma savodxonlik. Shunda tibbiy savodxonlik. Menimcha juda ham yaxshi suhbat bo'lyapti bugun. Gisteroskopiya haqida gapiraylik. Endi o'zimiz mavzu bo'yicha ham. Gisteroskopiyada siz juda ham bu bo'yicha ham yetarlicha tajribangiz bor. Gisteroskopiyalar qanaqa apparatlarda ishlatiladi? Nima uchun qilinadi? Qachon qilinadi? O'zi bizaga kerakmi gisteroskopiya? O'zi nima u gisteroskopiya? Shu haqida bir obunachilarga bir yaxshi ma'lumotlaringiz bermi? Yaxshi savol bo'ldi. Men birinchi marta 10 yil avval gisteroskopiyani ko'rganimda voh deb o'rganganman. Aslida bachadon ichi bu bir alohida dunyo, alohida koinot. Lekin mana shu koinotda muammolar bo'lib turadi. Qanaqa muammolar? Chandiqlar, poliplar, miomalar. Yaqin o'tmishda biz bu muammolarni yechimini yoki topa olmaslikdan bachadonimdan olib tashlashga majbur bo'lardik yoki oddiy o'sha abortga o'xshab ko'rmasdan temir bilan tozalardik. Hozirgi kunda gisteroskopiya amaliyoti kirib keldi. Bu endoskopiya, ya'ni zond yutib oshqozonning ichini ko'rgandek, biz maxsus ingichka uskuna yordamida bachadonning ichini ko'ramiz. Hech qayer kesilmaydi. Tabiiy yo'llar orqali tushmaydi. Biz o'sha bachador ichiga kirib, uni ko'zdan kechirib, u yerdagi biror-bir hatto hozirgi kunda 3, 4, 5, 6 santimetrlik miomatoz tugunlarini ham olib tashlaymiz. Bir voqea aytib beraman. 3 yil avval Toshkentdagi nufuzli bir klinikaga bordim. Shu qanaqadir ish bilan jarrohlik xonasi yonida turganimda jarrohlik xonasidan professor chiqdi. Yonida shogirdlar, magistrlar. Hozirgina qanaqadir ayolni matkasini olib tashabdi. Matkasini qo'lida ushlab turdi, kichkinagina. Har bir ayolni bachadori taxminan uni mushti bilan teng. Hatto kichkinaroq. Xuddi shunaqa kichkina matkani ushlab, skalpel bilan kesib, ichida 1 yo 2 santimetrlik polip borligini ko'rsatyapti-da. Mana qaranglar. Ya'ni u professor yonidagi shogirdlarga o'zini qahramon qilib ko'rsatdi. Aslida o'sha polipchani qorin kesmasdan, bachadonni olmasdan 15 minutda tabiiy yo'llar orqali narkozni olib tashlasa bo'lardi. Ayol kishi narkozdan uyg'onardi, mashinasiga o'tirib uyiga ketardi. Yo'q. Yoki u inson gisteroskopiya mavjudligini bilmaydi, yoki mijozi gisteroskopiya qila oladigan hamkasabasiga berishni xohlamagan. Yoki. Lekin mijozlarimizda hozirgi kunda tanlash imkoniyati bor. 5 yil avval, 10 yil avval bunday muolajani qilish uchun faqat Hindiston yoki Rossiyaga borish kerak bo'lgan holat bo'lsa, hozirgi kunda o'zimizda mavjud. Hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Bemalol bachadon ichidagi ko'p misollar. Eng oxirgisi Samarqanddan kelgan mijoz 25 yosh, bittagina farzandi bor, 5 santimetrlik bachadon ichiga qarab o'sgan tuguni bilan kelgan. Qon ketaverganidan gemoglobin 50 ga adashmasam tushib ketgan. Uni 2-3 oy davomida davolab, gemoglobinni ko'tarib, o'sha gisteroskopiya yordamida yarim soatda 5 santimetr tugunni olib tashladi. Bo'ldi. Go'yoki hech qanaqa operatsiya bo'lmagandek. Endi bemalol homilador bo'lsa bo'ladi, tug'sa bo'ladi. Bu imkoniyat. Tibbiyot, zamonaviy tibbiyot hozir kuni mana shunaqa imkoniyatlarga ega bo'lib turgan bir davrda hali hanuz qornini kesib, bachadondan olib tashlayotgan holatlar juda ko'p. Achinarli. Gisteroskopiyani yana bitta tibbiyotdagi eng katta yutuqlardan biri bu eko muolajalarni natijalarga ancha-muncha ta'sir o'tkazadi. Yaxshi rezultatlar qilsa bo'ladi ekoda ham, chunki
bolani bachadonga qo'yishdan oldin men o'ylaymanki, har birta agar bemorni diagnostik gisteroskopiya qilib qo'ysa, ko'ngil xotirjamligida. O'sha yerda kichkina polip, pozdniy endometriyami, polipmi, sinerxiyami, adenomyozmi, giperplaziya bormi yoki endometriozni holatlarimi yoki shunga o'xshagan narsalar. Ekoni natijasiga bir necha bor, bir yaxshi tanada ta'sir, ijobiy ta'sir o'tkazadi. Bachadon ichi bu ba misoli yer. Ekin uchun o'yilgan yoki tayyor yer. Bachadon ichi shunaqa. Lekin ming afsus, ko'p tekshiruv usullari, hatto MRT ham gohida bachadon ichida mavjud bo'lgan muammoni ko'rib bera olmaydi. Shu sabab eko xarajatli ish. 30, 40, 50 million so'm ketib qoladi. Mana shu 30-40 millionlik xarajat behudaga ketmasligi uchun 2-3 millionga gisteroskopiya qilib, bachadon ichini ko'zdan kechirib, top-toza ekan, tayyor ekan degan xulosa albatta. Men aytaman, farzand Allohdan deyman, bemorlarga tushuntiraman, lekin inson qila oladigan narsalarni qilaylik, biz sababchi. Ha, biz sababchi inson qila oladigan narsalarni, masalan nima? To'g'ri stimulyatsiya qilish, to'g'ri ekoga bemorni tayyorlash, to'g'ri patsiyentkaga bemorni tayyorlash. Mana va mana shunaqa masalan polip borligini shubha qildingiz-u, lekin u bemorni eko boshla patsiyentga qilsa o'xshamadi. Qancha mayli moddiy tomoni ku, mayli u yerda juda ko'p ruhiy zarba bo'ladi, ruhiy travma, stress. Shuni biz qila olamizmi? Masalan, bizda imkoniyat bormi? Ba'zir bu yoqda ham mana 40 million, 50 million bu kim uchundir katta pul, kim uchundir arzimagan pul bo'lishi mumkin. Lekin men aytamanki, ekoda shuncha rasvot qildingmi, katta yo'lga chiqdingmi? Mana shu qila oladigan narsalarimizni qilib o'taylik. Diagnostik 15 minutlik ish. Gisteroskopiya qilaylik. 5 minut. Ha, 5 minut. 5 minut. Ko'ngil xotirjam. O'zingizda ham shu ruhiy anaqa bo'ladi. Ko'nglingiz xotirjam bo'ladi. Bemorda o'ziga ham ruhiy anaqa sokinlik. Pastga bir voqea aytib beraman. Umuman gisteroskopiya ham bog'liq bo'lgan voqealar juda ko'p. 2 hafta avval 41 yoshli Qoraqalpog'istonlik bir mijoz murojaat qildi. 19 yil avval bir marta kesarova bo'lgan va oxirgi 18 yildan beri bepushtlikdan davolanadi. 18 yil qilmagan ishi qolmagandi. 100 ta doktorga borgandi. Gisteroskopiya qildik. Ishonasizmi yo'qmi? Bachadon ichidan bir hovuch it chiqdi. O'zida ko'rinmagan. Faqat bizga kelganda aniqlangan. Shu savol menda ham tug'ildi. 18 yil davomida bu doktorlarga borgan, uzidila qilgan, bir dunyo antibiotiklar, gormonlar olgan xo'jayinni ham rosa davolashgan. Bizga kelganda bachadon ichida qanaqadir hosila bor, gisteroskopiya qilmasangiz bo'lmaydi degandan keyin murojaat qildik. Bir hovuch ip, bu ikkita uchta spiral deganida, o'sha kesarova paytida so'rilmaydigan ip ishlatilsa, avvallari shunaqa ishlatilardi. Bu asta-sekinlik bilan bachadon devoridan bachadon ichiga qarab harakatlanadi. Migratsiya deymiz. Harakatlanib, bachadon ichini to'ldirib turadi. Bo'ldi, erkak urug'i o'ta olmaydi. Men o'zimni tanishimda bo'lgan shu narsa, bundan 2 yil oldingi narsa, 10 yoshli bolasi bor, bormagan, davolanmagan joy qolmagan, kesarova bo'lgan, kesarovada tug'ilgan bola 10 yoshga bo'lgan. O'zi qilganda ip shunaqangi turibdiki, endometriyada qavat bilan bir xil turibdi. Oppoq chizib turibdi. Bilinar bilinmas. Uncha-muncha o'zingizda bilinmaydi, daje vaginal edi. To'xtang, shuni gisteroskopiya qilaylik aka. O'sha bir 2 yil oldingi narsa. Gisteroskopiyadan ip chiqdi. Spiral vazifasidagi turgan ip. Shu ip shuni olindi, bir oydan keyin homilador bo'ldi, hozir bola birga kirdi. Tug'ildi-da uni chaqaloq. Ajoyib. Kimdir buni mo'jiza deb biladi. Aslida bu mo'jiza emas. Bu zamonaviy tibbiyotning imkoniyatlari. Lekin bu yerda ham perikoslar mavjud. Ipini gisteroskopik usul bilan emas, o'sha zajin bilan, instrument bilan yoki abort qiladigan instrumenti bilan uzib olgan holati juda ko'p bo'ladi. Bu bachadonni jarohatlaydi. Ayrim mijozlarda bunaqa amaliyotdan keyin bachadon ichi yopilib ketadi. Chandiq aylanib ketadi. Ashirma. Ashirma sindromi deyiladi. Bu o'ta og'ir. Bundan keyin bu bachadonni faqatgina boshqasiga almashtirish yo'li qoladi xolos. Ya'ni shunday holat mavjud bo'lsa, mijozlarda yoki bu narsaga gumon bo'lsa, avvalo gisteroskopiyani so'rash kerak.
Aşırmanın en köp, aşırman sindromu gibi opkilerin en köp şu muolajalardan biri abort. Abort, abort. Tozalaş. Abort ve tuğrudan keyingi asoratlar. Ayniqsa tuğrudan keyingi asoratlar. Mesela keserava bo'ldi yoki o'zi tug'di-yu 3 kun, 5 kun, 1 haftadan keyin temperatura chiqishi boshladi yoki qon ketdi. Uni davolash maqsadida bachadon ichini tozalashadi. Mana shundan keyin ko'pincha chandiqlar hosil bo'ladi. Gisteroskopiyani yana bitta eng zo'r tomoni, yaqinda bitta bemor ko'rdingiz-ku, yubordingiz-ku, mana anomalniy razvitya, 2 vagina, 2 qin. Ha. Eko boshlagan biz, eko boshlagan biz, endi uzoqda uni aniqla olmaysiz. 2 vaginalni ham 2 datchik bemalol kiradi. Bemalol jinsiy aloqa qilsa ham bo'ladi 2 qinga. Bunaqangi qiziq interesli bemalol. Tuxumdonlar joyida matka 2. Faqat patsiyentga bolani qaysi matkaga qo'yamiz, uni aniqlash kerak. Gisteroskopiyaga men mana shunaqa narsalarga mazza qilaman, to'g'ri so'zim. Siz aytdingiz, bitta tomoningizda to'liq yopiq ekan, matka devor yopiq, prosta anaqa darvozani o'zi. Ikkinchi tomonda matkada bemalol kirsa bo'ladi, matka hammasi joyida. Bulkami gisteroskopi aniqlik kiritib beradi. Boshqa menimcha boshqa usuldan aniqlay olmasak. Yo'q, yo'q. Hatto MRT ham bachadon ichkidagi muhitini, u yerdagi ob-havoni bilib bera olmaydi. Ob-havo nihoyatda homiladorlik uchun qulay bo'lishi kerak. Gisteroskopiyani turlari bor. Ofisning gisteroskopiya, hozir juda ham ko'p joylarda bor ham, lekin gisterorezektoskopiya. Qanaqa bir-birini imkoniyatlar? Qachon ofisni qilsa bo'ladi, qachon? Muammoga qarab. Shunchaki tekshirish uchun bo'lsa, oddiy ofisning gisteroskopi ishlatamiz. Uni qalinligi juda ingichka bo'ladi. Uni hatto narkozsiz ham, oddiy ko'rikxonasida bemalol amalga oshirsa bo'ladi. Uning uchun jinsiy yo'llarni kengaytirishga hojat yo'q. Bachadon ichida murakkabroq muammo bo'lsa, kattaroq poliplar, miomalar yoki chandiqlar bo'lsa, bu yerda amaliyot bajarish kerak. Yoki qaychi, yoki lazer, yoki tok bilan kesishga to'g'ri keladi. Bu sharoitda qalinroq uskunani ishlatamiz, u gisterezektoskop deyiladi. U albatta narkozda qilinadi. Chunki biroz og'riqli jarayon. Lekin og'riqli jarayonning hammasi faqat narkoz paytida bo'ladi. Muolaja tugadimi? Narkoz to'xtatiladi, ayol kishi ko'zini ochadi, turadi, ketaveradi. Hech narsa sezmaydi. Buni yaxshi tomonlari shu. Ofisingizda masalan kirdingiz, polip bor ekan. Prosta olmasdan chiqib ketasiz, to'g'rimi? Polip bor ekan deb chiqib ketasiz, shunaqa bo'ladi. Endi ofis haqiqiy ofisning gisteroskopni qanaqadir muolaja qilishdagi imkoniyatlari yo'q. Masalan, instrument qo'ya olmaysiz. Keyin ozgina og'riqli bo'lganidan keyin ayol chida olmasligi mumkin. Ayniqsa bu muolajalar ko'proq tug'magan yosh ayollarda amalga oshiriladi, ularda esa bu yo'llar ancha tor. Tor bo'ladi. Shuning uchun narkoz bilan amalga oshirgan ma'qulroq. Rezektorskop bag'ri. Endi buni barchasi o'sha individual tarzda mijoz bilan yuzma-yuz bo'lgan suhbatda uni muammosi kelib chiqib talanadi albatta. Buni imkoniyatlar juda ko'p demoqchiman. Gisteroskop. Nimanimcha yomon sifat bo'lmadi o'z xolaga. Mazza qildik. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Umuman tibbiyotga o'xshab ginekologiya, ayniqsa ginekologiyadan jarrohlik bilan bog'liq bo'lgan yo'nalish juda keng. Qiziq, juda qiziq. Hayotda buni soatlab gapirsa bo'ladi. Og'riqli nuqtalarimiz juda ko'p. Agar qanaqadir savollar bo'lsa, ular sizga yo'llanilsa, bunday qiziqarli suhbatlarimizni menimcha davom ettirsak, bundan mijozlarimiz, sizni tomoshabinlaringiz faqat va faqat tibbiy savodxonligi oshsin, bilsin, ko'r-ko'rona mana qancha temalarni ochib tashladi, qancha bularga yangilik bo'ldi. Men xohlayman har doim doim shularga foydasi tegsin, video ma'lumotlarimizni, kontentlarimizni yoki shularda qanaqadir muammosi bo'lsa, yechimini topa olmaydigan muammosi bo'lsa, shu bizani video rolikimiz orqali shu qiladigan shu anaqamiz orqali shu foyda bersa yoki kesin mana bizga yordam beramiz yoki boshqasi yordam beradi, hech muammo. Hammalarga kattakon rahmat e'tiboringlar uchun. Soat 10 bo'lib qoldi. Biz ham o'zi bugun Ro'zqul akam bilan suhbatimizni bir hafta oldin mo'ljallab, rejalashtirib yurdik. Bularni ham vaqtlar bo'lmadi, bizani mana vaqtim bo'lmadi, keyin bugunga to'g'ri kelgan ekan. Menimcha, agar sizlarga suhbatimiz yoqqan bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib, yana shunaqa suhbatlar, yana qanaqadir savollar,
bundan ham sizlarda holatingizda bo'lgan shu mana hozir ish tajriba davomidagi bo'lgan voqealarni mana suhbatlashdik. Shunaqa holatlar bo'lgan bo'lsa, albatta izohlarda yozib qolinglar. Bu bizaga ham qiziq. Ko'ramiz. Qanaqadir savollaringiz bo'lsa, albatta javob berib o'tishga harakat qilamiz. Ro'zxonaga sizga ham kattakon rahmat. Qimmatli vaqtingizni ayamay kelganingiz uchun.